Yigitali Mamajonovni "Poyga" kinosida qatnashgan moshincha спортивный mana qilingan. Zo'r. Shunga Gap yo'q. qilingan ekan, aka. Diskachasi вообще bomba ekan-ku. Aka, assalomu alaykum. Necha pul so'rayapsizlar? 8 ming. Bular. Aka, Bu Gentra Lacetti qilinganmi, aka? Buncha narsa so'rayapsiz. Captiva Lacetti qilingan. Qanday bunday bo'lgan? Aka, bu Captiva ходовой da, aka. O'zbek film bu, aka. O'zbek film? Nima? 01 ligiga aytyapsizmi? Ya, bu kinoda chiqqan bo'lsin bu, aka. Yo'q, e? Qaysi kinoda chiqqan, aka, bu? Yigitalining kinosidan. Bacha kechasi гонка da yuradi, qiz yaxshi ko'rib qoladi, gay bo'ladi ekan, shu kinoda chiqqan. Poygadagi mashina shumi, aka? Главный rolda shu o'ynagan. Oldin Lida pida спортивный mashina edi, olib standart qildikda, aka. Haydovchilar karbonmi, aka? Birovmi qizilchalarni endi bu. Bitta крыло si краска si bor, aka, oldi. Moshincha Samarqandda turibdi. Aka, bu qanday? Ген qilib berasizlarmi yoki bo'lmasa оформление bo'ladimi? Оформление farqi yo'q, kelishaveramiz. Bo'layotgan nechi pul, aka? 7,5 ming, 7 mingmi? 91lik. 555. 555. 54 41. 54 41. Bo'ldi, aka, man bunaqa qilib qo'ydim. Bemalol telefon qilib kelishadigan joyi bor, ha, bo'lmasa.